Bunaqa chang havoda eng yaxshisi uyda tinchgina o'tirib, YouTube'dan biror bir ma'lumot o'rgangan ma'qul. Aynan bugun esa men sizlarga ana shu YouTube kanalimizda kerakli ma'lumotlarni, ba'zilarini berib o'taman. Assalomu alaykum barchaga. Bugun sizlar bilan yana Prof Education YouTube kanalimizda ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Bugun siz bilan yana English Pro Max darsimizdamiz. Hamda bugungi darsimizda men sizga aynan ingliz tilidagi eng qanaqadir chalg'ituvchi bo'lgan ma'lumotlardan biri bo'lmuş make hamda do'larni farq haqida gapirib beraman. Bu make va do xuddi bilasizmi, o'zimizdagi hasan-husonlar bo'ladi-ku, bir-biriga juda o'xshaydigan egzaklar. Xuddi o'shanga o'xshaydi-da, ba'zida ularni bir-biridan ajrata olmay qolasiz so'zlar bilan qo'llay o'tgan vaqtingizda. Bugungi videomizni ko'rsangiz, siz albatta ularni bir-biridan ajratishni boshlaysiz. Shu sababli ham videomizni oxirigacha ko'ring. Ma'lumotlarimizni boshlashdan oldin esa o'tgan galdagi videomizda yozilgan kommentariyalardan ba'zi birlarini o'qib o'tmoqchiman. Siz ham albatta kommentariya yozing, hamda biz keyingi videomizda albatta ularni o'qib o'tamiz. Demak, Eldor Vohidov, good luck bro debdilar. Thank you bro. Shu bilan birga Umida Kurolbayeva like emojisini bosibdilar. Sizga ham rahmat. Shu bilan birga yana life is beautiful with mistakes degan obunachimiz thanks bro deyostilar. You are welcome bro. Shu kabi yana ba'zi bir kommentariyalar bor. Siz ham yuqorida aytib o'tganimdek kommentariyalarni bosib, yozib o'ting va biz ularni o'qib o'tamiz. Ana endi esa make va do haqida ma'lumotlarni boshlaymiz. Qani ketdik. Demak, keling birinchi bo'lib make'dan boshlaymiz. Make'ni ishlatishda siz birovbir yo'q narsani bor qilganingizda make'ni ishlatasiz. Ya'ni oldingi yo'q bo'lgan narsa bor bo'ladi. Aynan o'sha vaziyatda make ishlatiladi. Buni men sizga hozir tushuntirib beraman. Ya'ni create, yaratish. Qanaqa ma'noda? Make a mistake, xato qilmoq. Xato yo'q edi, siz uni yaratdingiz. Shu bilan birga make a complaint, jalba qilmoq, kimnidir ustidan shikoyat qilmoq. Shikoyat yo'q edi, siz uni bor qildingiz endi. Shu bilan birga make noise, make sound, ya'ni shovqin ko'tarmoq. Shovqin yo'q edi, ko'tardi. Make a discovery, qanaqadir yangilik qilish ma'nosida. Make tea, make coffee, choy damlamoq, kofe tayyorlamoq. Make a promise, va'da bermoq. Va'da yo'q edi, siz uni berdingiz. Make a suggestion, make an offer, taklif bermoq. Taklif yo'q edi, siz o'sha taklifni berdingiz. Shu bilan birga pul bilan ishlatiladigan vaziyatlarda ham biror narsani ishlatmoqchi bo'lsangiz, ya'ni moliyaviy aloqalarda ham siz odatda make ishlatasiz, ya'ni make profit, foyda qilmoq. Make a loss, zarar ko'rmoq. Make investment, ya'ni investitsiya kiritish. Make a bet, kimgadir tikish. Masalan, Barcelona bilan Real o'yin o'ylayapti, siz o'shanda make a bet qilasiz, ya'ni kimgadir tikasiz, Barcelonaga yoki bo'lmasa Realga. Shu bilan birga make a fortune, ya'ni qanaqadir boyib ketish. Siz o'zingiz boyib ketsangiz ham o'sha yo'q edi, kambag'al edingiz yoki siz oddiy edingiz, siz o'sha o'zingizga make a fortune qildingiz, ya'ni siz boyib ketdingiz. Umuman olib qaraydigan bo'lsak, demak, yo'q narsani paydo bo'lishida ishlatiladigan so'zlarda albatta make ishlatilar ekan. Demak, do haqida gapiradigan bo'lsak, siz bor vazifani bajarasiz. Make'da yo'q vazifani yaratgan bo'lsangiz, yo'q narsani yaratgan bo'lsangiz, do'da aynan bor vazifani bajarasiz. Oldindan bo'ladi bu holat. Ya'ni, mana task vazifalarni boshladik. Do homework, uy vazifasini bajarish. Uy vazifasi bor edi, siz uni bajardingiz. Do a course, kursini bajarmoq, ya'ni kursga qatnashmoq ma'nosida. Do experiment, tajriba orttirish. Do test, do interview bo'lib ketaveradi, xuddi shu shaklda. Masalan, I did an interview with a famous actor. Man juda ham mashhur aktyor bilan interview qildim. Va shu bilan birga do your best, do your worst shaklda ham bo'lishi mumkin. O'zingizni, ya'ni I do my best yoki bo'lmasam I did my best, man o'zimni bor harakatimni qildim degan ma'nosida. Yoki bo'lmasa do well, do badly, siz o'sha biror ishni yaxshi qilish, yomon qilish, boricha qilish, mana shunaqa vaziyatlarda ham demak do ishlatilar ekan. Shu bilan birga masalan uydagi ishlarga ham do ni ishlatasiz. Masalan aytaylik, do the dishes, idish tovoqlarni yuv. Idish tovoq bor, turibdi, siz uni yuvishingiz kerak. Yoki bo'lmasam do shopping, ya'ni bozorlik qilib kelish. Do the ironing, dazmollash. U qilishingiz kerakda, oldindan bor vazifa, siz o'sha narsani bajarishingizga to'g'ri keladi. Va albatta ingliz tilida doimo istisnolar bo'ladi, ya'ni exception bo'ladi. Men sizga hozir shu exceptionlarni, istisnolarni gapirib o'taman. Demak, birinchi bo'lib make'dan boshlaymiz. Make'dagi istisno esa, ya'ni exception, bu my bad, ya'ni make my bad.
o'zingizni karavatingizni to'g'rilab qo'yishingiz. Masalan, aytishingiz mumkinki, I always wake up early morning and make my bed. Ya'ni hay, men doim ertalab vaqtli uyg'onaman hamda karavatimni to'g'irlayman, ya'ni joyimni to'g'irlab qo'yaman degani bo'ladi. Ana endi esa durdagi istisno holatlariga keladigan bo'lsak, birinchisi bu make up. Ya'ni make up nima deydi, anaqa bo'yanadi-yu qizlar. O'sha narsani make up deydi. Do make up bo'ladi. Make up do bilan kelar ekan. Qarang, bu ham istisno holatda. Do business, do your business, ya'ni o'zingning ishingni qil degan ma'noda bo'ladi, lekin umuman mana make da pul bilan keladigan vaziyatlar make bilan ishlatgani bilan, ammo aynan business do bilan ishlatilar ekan. Shu bilan birga do drawing, ya'ni biror bir narsani o'z asosida yaratasiz, ya'ni rasm chizish yo'q edi, bor qildingiz, ammo baribir bu fe'l do bilan birga kelar ekan. Shu bilan birga do your hair, ya'ni sochni to'g'rilatmoq, sochi to'g'rilanmagan edi, o'z narsasini to'g'riladi. Bu ham qanaqadir yaratildi, yangicha narsa, ammo u baribir do bilan birga kelar ekan. Demak, men sizga hozir berib o'tgan bu so'zlarni siz boricha yodlab olsangiz, o'zingizga qanaqadir ma'noda do hamda make ni bir-biridan ajratish haqida fikr hosil bo'ladi. Albatta, shu bilan birga istisnolarni ham o'zingiz uchun bilib qo'yishingiz kerak bo'ladi. Xo'sh, videomizga yoqdimi? Agarda videomizga yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosib o'tmang hamda kanalimizga a'zo bo'ling. Hozircha esa keyingi videolarimizda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.